Indoneziyada 6.1 magnitudali zilzila sodir bo'ldi. Indoneziyaning Maluku provinsiyasida bugun 17-fevral kuni 6.1 magnitudali zilzila sodir bo'ldi. AQSh geologiya xizmati ma'lumotlariga ko'ra, zilzila epimarkazi Key orolidagi Tuval shahridan 130 km janubi-g'arbda bo'lgan. Zilzila manbayi 38.6 km chuqurlikda joylashgan. Qurbonlar va vayronagarchiliklar haqida ma'lumot yo'q. 2004-yilda Indoneziyada sodir bo'lgan dahshatli zilzila 170 mingga yaqin odamning hayotiga zomin bo'ldi. 2018-yilning 28-sentyabr kuni Sulawesi qirg'oqlarida 7.5 magnitudali zilzila sodir bo'ldi. Zilzila oqibatida yuzaga kelgan sunami bir qancha hududlarda vayronagarchiliklarga olib keldi. 4340 kishi halok bo'ldi.